assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga orlib kapsulasi haqida ma'lumot berib o'tamiz demak orlib kapsulasi farmakologik xususiyatga ko'ra ya'ni ta'sir etishiga ko'ra ozdiruvchi ta'sirga ega dori vosita hisoblanadi endi do'stlar orlib kapsulasini qo'llanilishi haqida ma'lumot berib o'taman demak semirish va ortiqcha tana vaznida qo'llaniladi demak endi qo'llash usuli va dozalari haqida ma'lumot berib o'taman orlib kapsulasini bitta kapsuladan kuniga 3 mahal ovqatlanish vaqtida qabul qilasiz agarda yosh bolalarga orlik kapsulasini qo'llamoqchi bo'lsangiz shifokor bilan maslahatlashib keyin qo'llaganingiz ma'qul sababi bolani shifokor ko'radi uni semizlik darajasini aniqlaydi yoshini yoki boshqa tekshiruvlardan o'tkazib keyin unga dozani belgilaydi O'z o'zboshimchalik bu yerda qilish yaramaydi do'stlar bundan tashqari siz ortiqcha tana vazniga ega bo'lsangiz masalan 120, 100, 140 yuz bir masalan ega bo'lsangiz u lekin siz dozani oshirib bitta kapsuladan emas ikkita kapsuladan uch mahal ichsam tez dozaman de deb unaqa noto'g'ri o'ylamang bu noto'g'ri fikr sizni dozani oshirib ichishingiz bu o'zingizga zarar hisoblanadi ya'ni siz ikkitadan ichsangiz bu tezda sizni ozdirmaydi bu o'zingizni sog'lig'ingizga zarar yetkazadi shuning uchun bitta kapsuladan uch mahal ichishingiz lozim va shifokor ko'rigiga borib maslahatini olib keyin ichganingiz eng maqbul yo'l hisoblanadi do'stlar yana bir ma'lumot ushbu dori vositani ya'ni ichish muddati uch oy hisoblanadi uch oydan keyin tavsiya etilmaydi ya'ni siz uch oy ichida keraklicha vaznni tashlagan bo'lasiz endi do'stlar mana shu dori vositani qo'llaganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman demak qorinda yoki meda ichaklarida kuchsiz og'riq kuzatilishi mumkin bundan tashqari toshmalar qichishishlar shishlar kabi holatlar ham kuzatiladi endi do'stlar qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'taman ya'ni preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi shunday qilib do'stlar orlep kapsulasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar